Qancha скидка qilib bersam yoqadi senga? Samarqandliklar uchun скидка ni zo'ri. Masalan, Aka, o, hamma narsaga скидка ketyapti. Фасадный плитка ga ham скидка qilib bermaysizmi? Скидка, qancha скидка qilib bersam yoqadi senga? Ketdimi? Maksimum zo'r bo'lishi kerak. Bo'ldi, mana. Aprel oyimi hozir? Ha. Aprel, may, iyun oylari uchun samarqandliklar uchun скидка ni zo'ri. Masalan, mana shu plitkamiz vodiyda o'zida ham 90 ming so'm. Mana bu plitkamiz 85 ming so'mdan kami sotilgani yo'q. Kelinglar, sizlar uchun mana 78 ming so'mdan oq qora plitkamiz, 85 ming so'mdan oq plitkamiz, sariq qora plitkamizni 78 mingdan, ushbu plitkamizni 65 mingdan, цоколь larimizni 60 mingdan qilib beraman. Xohlasanglar, mana shofini qora, xohlasanglar, mana shofini qizil qilib beraman, xohlasanglar, мрамор qilib beraman. Kimga фасадный plitka kerak bo'lsa, Samarqandda фасадный plitkani eng zo'r, eng sifatli chiqarib beruvchi korxona Asl Yevro Fasadga telefon qilaveringlar. Manzil qayerda? Manzilimiz Samarqand Superda, nomerlarimiz mana shu telefon.